1 milyar 908 milyon bergen 3 milyar 199 milyondan. Yalgan bolsa şularda özden sorun. Mana kızlarım. Assalamu alaikum. Men Şiraliyeva Nilufar. Murojaat qilmagan joyi qolmadi. Hech kim yordam 5 marta chiqdim sayyor qabullarga. Hech kim yordam qilmayapti. Shavkat Muromonovich bizga shunaqa yo'llar, shunaqa sharoitlar yaratib berganda sizlar nima uchun hamma tadbirkorlarnikini bir xilda qilib bitimga kirgizmaysizlar? Hurmatli Shavkat Muromonovich hamda meni eng yaxshi ko'rgan xalqim. Men 1960 yil tug'ilganman. 5 ta farzandim bor. Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanida davlat sherikchiligida 2018 yili hurmatli prezidentimizni qaroriga asosan 1% kredit berganligi sababli shunaqa taklif bo'ldi bog'cha qurish. Shu bog'chaga taklif qilgan vaqtida bunaqa 1% kredit yo'q, hech yerda bunaqa tadbirkorlarga bunchalik yordam yo'q deb o'ylanib qarab endi yoshim ham 61 yoshga kirdi. Men endi shu qolgan umrimda shu chiroyli bog'cha qursam, bolajonlarni yetukli farzand qilib yetkazishga deb qaror qilib shu bog'chani qurishga rozilik berdim. Xullas bog'chani 2018 yili fevral oyida hokim qarori chiqqan bo'lsa, men may oyida qurilishni boshladim. 2018 yili 25 sentyabr 30-gacha qadar tayyor qilib ochilish marosimiga tayyorladim. Dekabrda ochilish marosimini qilib 2019 yil fevralda ochildi. Xullas endi shu kungacha menga ajratilgan mablag'ni to'liq bermaganligi sababli juda katta muammolarga uchradim. Muammolarimdan biri menga berilgan mana bitim. Qarang, bitimda 5-bandi 5-2-12 bandiga qaratilgan hozirgi vaqtda garovga qo'yish 50% tarbiyachilarga, musiqachilarga puli to'lanishi degan yeri menga kirgizilmay qolgan. Lekin mana boshqa bog'chalarga mana 3-9 bandiga kirgizilgan. Yana bitta bog'chaga 3-1-3 bandiga kirgizilgan. Yana bitta bog'chaga 5-1-3 bandiga mana kirgizilgan. Bularga kirgizilganda mana shunday deyilgan. Davlat maktab ta'lim muassasasi rahbarlari, metodistlar, tarbiyachilar, psixologlar, musiqachi xodimlarga haqida xarajatlarini qoplash uchun davlat maktabgacha ta'lim muassasasi uchun belgilangan shartlarda 50% budjet subsidiya hamda oylikni 50% to'lanishi shart deyilgan. Lekin menda unday deyilmagan. Chunki men buni 5-6 marta nimaga chiqdim? Sayyor qabullarga chiqdim. Chiqqan vaqtimda bitimni o'zgartirish mumkin emas degan. Lekin bularga bu boshqa bog'chalarga nimaga mumkin? Nimaga menga mumkin emas? Men bitimni bergan vaqtida bizga 1 oy berdi selektor bo'ldi, yig'ilish bo'ldi. Shu davrda aytildi. Davlat sherikchiligida shu bog'chani qursangiz, oppa, 50% kommunal, 50% ishchilarning oyligi to'lanadi deyilgan. Bitimda qo'l qo'yayotgan vaqtida dedi. 3 tomonlama qo'l qo'yiladi. Viloyat hokimi, ta'lim vazirligi hamda men. Endi menga hozir bular mana. Viloyat hokimi, men, ta'lim vazirligi qo'l qo'yiladi. Endi shuni shu bitimga kirgizib bering degan deb murojaat qilgan vaqtimda ta'lim vazirligiga. Ta'lim vazirligidan aytilyaptiki, yo'q. O'zgartirish mumkin emas. Bitimga hammaga tenglik bilan hurmatli Shavkat Muromonovich bizga shunaqa yo'llar, shunaqa sharoitlar yaratib berganda sizlar nima uchun hamma tadbirkorlarnikini bir xilda qilib bitimga kirgizmaysizlar? Nima sababdan kirgizmaysizlar? Nima uchun bitta viloyatda shuncha bog'cha bor? Rayonda menda bitta rayon. Rayonda bo'ldi. Qurgan vaqtimda oblastda birinchi o'rinda olganman.
juda chiroylik, juda yaxshi. Bu yerlarda tashlandiq yer bo'lgan. Hamma yeri muzur bo'lgan. Hamma biladi. Buni tozalab mana shu ahvolga keltirgancha o'zim mana shu ahvol. Hozirgi vaqtda mana shuni o'ylanib kredit to'la olmayman. Subsidiya puldi 85 ta bolaga nima bo'ladi? Buni kommunallarimiz, buni svetimiz, gazimiz bizda dvoyni. Oldindan yana pul to'lab qo'yish kerak. Endi qarang. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizni kechagi 20-apreldagi, yo'q, avgustdagi shu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlanglar. Mana shu tadbirkorlarga orqaga qarab ketmasin, oldinga qarab yursin. Iloji boricha yordam qilinglar degan gapingizni eshitib, shunaqa xo'rligim kelib yig'lab, oxiri sizga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Murojaat qilmagan joyim qolmadi. Hech kim yordam 5 marta chiqdim sayyor qabullarga. Hech kim yordam qilmayapti. İşçilerim 15 ta işçi, 18 ta işçi o'rin yaratgan men qorovul mana bog'bondan bir-biriga. Hozirgi vaqtda 8 ta işçim qolgan. Endi hozir bog'cha dam olish bo'lganiga mana qizlarim katta gruppani tarbiyachisi, rus gruppa tarbiyachisi. Yolg'on bo'lsa shularni o'zidan so'rang. Kerak bo'lsa odamingizni jo'natib mana xalqimdan so'rang. Mana shu yerda yashayotgan fuqarolardan so'rang, mahalla raisidan so'rang. Hokim deyu aytib, aytishdi nimasi yo'q, 3-4 marta bordim, qabuliga kira olmadim. Endi mana qizlarim gapiringlar, aytinglar qachondan beri oylik olmayapsizlar? Assalomu alaykum. Men shu shu bog'chada rus tilidan dars beraman. Rus guruhini tarbiyachisiman, Chushkina Snejana Sergeyevna. Ham ish boshqaruviga yordam beryapman. 2019 yildan beri shu yerda ishlayman. Bu yilgacha biz bahorgacha hech qiynalganimiz yo'q. Oylik vaqtida olganmiz, lekin mana shu subsidiya va oyliklarimizni to'lamagandan keyin juda qiynalib ketdik hammamiz. Shu paytgacha bizning kollektivimiz juda katta edi. 15 kishi odam edik. Har bitta guruhga tarbiyachi, har bitta guruhga yordamchi tarbiyachi, nyanichka bo'lgan. Lekin shu bahordan qiynalganimizdan keyin bizdan 7 kishi biz vaqtinchalik ketkizdik. Chunki mablag'imiz oylikka yetmayapti. Shuning uchun vaqtinchalik biz qisqartirdik ish o'rinlarini. Sizdan juda katta iltimosimiz bor. Shu 15 kishini biz oyligini to'laylik. Bizning bog'chamiz ham chiroyli shu veselый kollektiv bo'lib, bolalarga как положено ta'lim beraylik. Bizga shu subsidiya bilan bolalarga va bizni oyliklarimizga 50%ni yordam bering. Shu paytgacha biz qanday qiynalmasdan ishlagan bo'lsak, shu hozir ham shu sizdan iltimos qilyapmiz. Qonuniy haqqimiz biz talab qilyapmiz. Menimcha biz ortiqcha narsani so'raganimiz yo'q. Iltimos sizdan yordam. Xalq uchun, biz uchun, bolalar uchun. Assalomu alaykum. Men Shiraliyeva Nilufar. Shu bog'chada ishlayman, katta o'zbek gruppada ishlayman. 2 yildan beri shu yerda ishlab kelaman. Bahorgacha hech ham bunchalik qiynalmagan edik. Shu mart oyidan beri oylik ololmay biroz qiynalib qoldik. Men o'zim bolalarni yaxshi ko'rganim uchun, ishimni yaxshi ko'rganim uchun mudirimizga ham og'ir bo'lmasin deb shu yerda yordam qilay deb shu yerda ishlab yuribman. Qanday bo'lsa ham, vaziyat qanday bo'lsa ham o'zimni ishimni yaxshi ko'rib shu yerda ishlab yuribman. Sizdan iltimos qilaman, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, bizga yordam berishingizni so'rayman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizni mana shu chiqargan qarorlaringizni hozirgacha kelayotgan mana byurokrat eski sarqitida ishlayotgan odamlar shuni eshitsin deyman, shuni ko'rsin deyman. Sizdan iltimos qilyapman, mana kechagi aytgan so'zlaringizni inobatga olib shu gaplarni gapirishga qaror qildim, hamda shu bog'cham bolalarim
juda o'rganib, juda yaxshi bo'lib qolgan. Mana shu Mirzacho'l rayonida bitta xususiy sherikchilik bog'cha bo'lganligi sababli bundan keyingi ishlarimga ham, rivojlanishimga ham, hammasiga agar shu bitimim o'zgarib, mana shunday u hamma bir xilda bitimga kirgizib berilsa ta'lim vazirligi, xudo xolasa keyingi ishlarim tadbirkorligimni kengaytirib, yana kelmayotgan yordamchi tarbiyachilarimni chaqirsam juda ham yaxshi bo'lar edi. Yana ham kengaytiraman. Undan ham mana shu yerimda qolgan pulimni bersa, 1 milliard 908 million bergan 3 milliard 199 milliondan mana shu yerda bo'sh yerim bor. Katta bitta sport zali qursam, yanada rivojlantirish niyatim bor edi. Hozirgi kunga krizisga kirib topikka kirib qolganman, shu darajadaman. Endi bundan keyin kreditni qanday to'layman? 3 oydan beri qarz, 5 oylik hammadan qarzman. Eshigimni taqildatib kechasi uxlaydigan joyim yo'q. Mana shu bog'chani bir chekasida mana istiqomat qilib, shu yerda 2 ta nevaram bilan yashab kelmoqchiman. Agar o'zingizga qarashli odam bo'lsa, mana kelib ko'rsin ahvolimni. Iltimos sizdan Shavkat Miromonovich. Juda ham sizga ishonib shu murojaatni qilishga majbur bo'ldim. Rahmat.